Senga. Ko'rdingmi, to'xtatdi mana aka baribir. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Akajon, ko'rib turibsiz, ko'rdim, yo'l berdim. Ko'rdim, ko'rdim. O'zingiz ko'rib turibsiz aka. Ko'rib turibman, hammasini ko'rdim. Sizga men rahmat aytmoqchiman. Sizga o'xshagan tushunadigan haydovchilar ko'paysin. Skoriga yo'l berganingiz uchun kattakon rahmat. Men qoyil qoldim ochig'i. Jarima tiqilmaydimi aka? Yo'q. Shtraf pishlab kelmaydi menga. Avvalambor jarima kelmaydi. Jarima kelgan taqdirda ham qisqa 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib bekor qildirsangiz bo'ladi. Xavfsizlik kamarini taqib oling, o'zingiz ehtiyot qiling. Ketishingiz mumkin oq yo'l. Rahmat. Abi, uzr, boya sal emotsiyaga berilib ketdim, oshna, xafa bo'lmaysan. O'zing bilasan, yaqinda o'zi dadamni yo'qotdim. Скорый da nima bo'lish, vaziyatlar, qanaqa holatlar tushunishim, uni ichidagi vaziyatlarni faqat men tushunaman. Boshidan o'tgan odam biladi-da, xafa bo'lmaysan, друг. Chiqsa yo'q, Jo'njon.